Rasmiy statistik ma'lumotlarga ko'ra, prostatit kasalligiga chalingan bemorlar soni yil sayin doimiy ravishda o'sib bormoqda. Bugungi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 30% bu kasallikdan aziyat chekayotgani aniqlangan. Bu borada tibbiyot ibamiyat shirkati mutaxassislari ko'p asrlik tibbiyot olimlarining ilmiy ishlarini diqqat bilan o'rganib chiqdilar va surunkali prostatit kasalligini davosi bor degan to'xtamga keldilar. Ana shu ilmiy xulosalar asosida murakkab tarkibli tabiiy Alpex preparati ishlab chiqildi. Alpex kapsulasi inson tanasining mudofasini kuchaytiradi, mahalliy immunitetni oshiradi, prostata bezini patologik kattalashishini va og'riq bilan kechuvchi yallig'lanishga qarshi samarali ta'sir ko'rsatadi. Nutfa sonini ko'paytiradi, ularning harakatini muvofiqlashtiradi. Buyrak va prostata funksiyasini yaxshilaydi, jinsiy hissiyotni oshiradi va erta eyakulyatsiyani oldini oladi. Alpex inson uchun yuksak biologik qimmatga ega bo'lgan tamoman sara, foydali va tabiiy moddalardan tayyorlangan. Tibbiyot ibamiyat shirkati shiori shifo Allohdan, ammo uning sabablarini ilm bilan topib, o'rganib, odamlarga taqdim qilish bizdan. Tibbiyot ibamiyat siz bilan. Sizchi?